kadrini bilmoqlik uchun eslasak yaxshidir o'tgan kunlarni odamlar rost so'zin aytishdan qo'rqib fana-fanalarda yurgan yillarni. Assalomu alaykum, hurmatli tumandoshlar, qadrli mehnat faxrlari. Bugun vatanimiz va butun xalqimiz 2. Jahon urushida fashizm ustidan qozonilgan g'alabaning 77 yilligi keng nishonlanmoqda. Ana shu buyuk sana bilan avvalo bu mashhur urushda qatnashib, mardlik va jasorat ko'rsatgan barcha urush faxriylarini, shular qatorida front ortida fidokorona mehnat qilgan tumandoshlarimizni, butun xalqimizni chin qalbimdan samimiy tabriklayman. Bugungi musaffo osmonimiz uchun jon bergan vatandoshlarimiz xotirasi oldida bosh egib hurmat bajo etish barchamiz uchun ham farz ham qarzdir. Xotira deganda biz bu foniy dunyodan o'tgan ajdodlarimizni eslash, ularning chirog'ini yoqib ezgu ishlarni davom ettirish bu xalqimizga xos azaliy fazilatdir. Aziz va qadrli tumandoshlar, ruxsat bersangizlar barchangizni 2. Jahon urushida qozonilgan g'alabaning 77 yilligi hamda xotira va qadrlash kuni munosabati bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Barchangizga sihat salomatlik, oilaviy baxt saodat tilayman. Osmonimiz musaffo, vatanimiz tinch doimo barqaror bo'lishini istayman. Mard va matonatli xalqimiz hamisha omon bo'lishini tilakdoshiman. Barchalaringizni yana bir bor ulug' ayyom bilan tabriklayman. Bayram muborak bo'lsin. Ne'mat bo'lmaydi musaffo osmon deb qilmang kinoya. Urushning ovozi tinmagan yurtda na baxtga chora bor, na dardga chora. Sözlemek davrı, bağrını barça, sözlemek davrı.